Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Bizda teleskopik stekalar bor. Eng kaltasi 1.35 dan 2.70 gacha, o'rtadagisi 2 metrdan 3.70 gacha. Hop, eng uzuni 2.5 metrdan 4.5 metrgacha ko'tariladi, регировка bo'ladi. Bizda hamma anaqalari bor, mana. Bu narsalari moslangan, shunday kirgiziladi. Ketaveradi. Teshiklari bor. Juda qulay, oson. Xohlaganingizcha ko'tarilaveradi mana. Keyin bizda yana bor turba kolonnalar bor. Hop, 2.19lik diametrdagisi. Hop, kolonna palavkalar bor, 40 ga 40, bo'yi 3 metr bo'ladi. Bunisi 1 metr bo'ladi. Hop, ustiga qo'yib ulanadi. Hop, ulaydigan joylari ham bor mana. Hammasi lazerda qilingan buni. 100% tushadi bir-biriga. Keyin bizda yana lesalarimiz bor. 2 metrli, 1 metrli lesalarimiz bor. Taxlab qo'yganmiz mana bu yerga. Hop, bunisi ko'k, talabgorlarga ko'k, xohlaganlarga ko'k, mokri xohlaganlarga mokri. Hamma ko'k bo'lib ketdi degani uchun mokriga ham bo'yab qo'ydik. Bor, hammasidan bor, zapasi bilan 2 metrli, 1 metrli mana bunaqa kalta nasatkachalarimiz bor. Misol ozgina yetmayapti, bir 50 sent. Shu 50 sentiga mo'ljallangan nasatkalarimiz bor. Hammasi ishimiz toza, stenkalarga garantiya beramiz. Mabodo o'lchasangiz, biz aytgan stenka chiqmasa, o'sha tekinga qolaveradi o'sha narsamiz sizda. Bunaqa zapchastlar ham sotamiz. Keyin aravalarimiz ham bor. Xohlovchilarga arava ham beramiz. Konteyner bog'li, baquvvatidan. Mana biz chiqib ketmaslik uchun bundoq samorez ham urib qo'yganmiz. Hamma shu chiqib ketishidan shikoyat qilib turgani uchun o'sha samorez ham urib qo'ydik. Baquvvatidan skuter balon. Xohlovchilarga mirovoy balon, mashina balon bor, ulardan ham qilib beramiz. Aloqaga chiqsalang, hammasidan bor, taxlab qo'yganmiz. Kraskalab. Turba kolonnadan ham taxlab qo'yganmiz, kolonna palavkadan ham taxlab qo'yganmiz, lesalarimiz bilan taxlab qo'yganmiz, hammasidan bor. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Keyin svarkalarga ham bir ahamiyat beramiz. Svarkalari kamida 2.5 santidan qilingan. Bundoq ushatib qo'yib, mana bundoq ushatib qo'yib to'xtatilmagan. Как положено svarka qilingan. Hammasini svarkasiga javob beramiz. Svarkalariga. Kempingda bo'lgan bular hammasi. Mana bunisi Monolit Onida bo'lgan. Svarkalargacha hammasiga как положено javob beramiz. Aloqaga chiqaveringlar.